Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. CAU podkastining navbatdagi mehmoni professor Bobur Odilov. Haqiqiy qizil diplom bilan kelgan bolalar orasiga tushib, hayratda qolganman. Hech kim emas ekanman-da. Yaponiyada bakalavr, magistratura. Muvaffaqiyatni boshlanishi bab yoshlik paytidan, ya'ni maktab paytidan boshlanadi. Yaxshi o'qishga doim intilish bo'lgan. Yaponiyaga ilk qadam qo'ygan kunlaringizga qaytsak. Bulutlarning ichida yurgandek his qilasiz o'zingiz. Shaharda o'zini eplab ketsa bo'ladigan darajadagi yapon tilini o'rganganmiz. Yapon tilini birinchi O'zbekistonda o'rganib, keyin ketgani yaxshimi? Bundan keyin Yaponiyada qolib ketish niyatingiz bormi yoki yo'qmi? Ishlash uchun imkoniyat pensiyaga chiqqungacha bo'ladi-da. Tezroq borishni istasang yolg'iz bor, agar uzoqroqqa borishni istasang birga bor. Bittada $10,000 yutib olish. Apple'ga kirib kelish yo'lingiz qanaqa bo'lgan? MacBook nima u deb hali bilmasdim Apple haqida. Men ham olaman deganman. O'sha paytda $1,200 atrofida turgan. Klientning ko'zida Apple logosini kiyib yurgan odam hamma narsani bilish kerak. Apple'da ishlash juda ko'pchilikning orzusi albatta. Google glavniy ofisiga borganimizda hamma yoq rang-barang. Tepa etajdan gorkada tushyapti-da ishchilar. Apple'dagi katta oyligim mutaxassis bu yoqqa qaytib Harvard universitetiga borib ozgina dars olish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Marsga qanaqa qilib borib, qanaqa o'simliklarni eksak, o'sha yerda ham umrni davom ettirsak bo'ladi. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. CAU podkastining navbatdagi mehmoni professor Bobur Odilov. Assalomu alaykum professor. Hurmatli vaqtingizni ajratib podkastimizga kelganingiz uchun kattakon rahmat. O'ylaymizki, bu podkast ko'pchilikka foydali maslahatlar va tushunchalar olib keladi degan umiddamiz. Keling, podkastimizni boshlashimizdan oldin qisqacha qilib o'zingiz haqingizda ma'lumot berib o'tsangiz. Bo'ladi. Avvalambor sizlarga kattakon rahmat. Rahmat. Hurmat qilib chaqirganingizga qo'limizdan kelgancha samimiy suhbat qurishga harakat qilamiz. Ismim Bobur, familiyam Odilov. 91-yilman. Nima desam bo'ladi? Hozirda Central Asian University tarjima qilganimizda Markaziy Osiyo universitetida biznes maktabida marketing, PR va media boshqaruvi hamda management yo'nalishlarida kafedralarning mudiri hisoblanaman. Ham dars berishdan zavq olaman. Professor deb chaqirishadi hamma talabalarim, siz kabi. Hali professor unvoniga erishmaganman, lekin bizda shu odat bor. Shu sabab biz ham xursand bo'lamiz va professor bo'lishga intilishga har doim harakat qilamiz. Qisqacha o'zim haqimda gapiradigan bo'lsam, 17-maktabda o'qiganman. Tug'ilishim ham yoshligim ham Toshkentda o'tgan. Ziyolilar oilasida tug'ilganman. Onam o'qituvchi bo'lganlar, hali ham dars beradilar o'sha maktab o'zida. Qiziqib yaxshi o'qishga harakat qilganman. Endi sizni bolangiz yomon o'qiyapti demasliklari uchun qolgan o'qituvchilarni o'zini muallimlarimizni shu sabab yaxshi o'qishga harakat qilganman. Xudoga shukr, qizil diplom bilan bitirgan paytimda maktabni o'sha paytda mustaqillik yilini bolalari diplomiga qarab o'qishga kiradi degan moment bo'lgan. Juda ham xohlaganman diplomatiya. Litsey как раз o'sha paytlarda akademik litseylar, kollejlar ochilgan paytlar edi. Diplomatiya litseyiga topshirib, imtihonsiz kirib ketganmiz. Xursand bo'lganman. O'zimni juda ham kuchli bola deb o'ylardim, chunki qizil bilan bitirgan o'quvchilar kam bo'lgan maktabimizda. Ingliz tiliga ixtisoslashgan bo'lgan. Ingliz tilini yorib oraman deydi, zo'r bilaman deb o'ylaganman, lekin borsam butun respublikadan qizil diplom, haqiqiy qizil diplom bilan kelgan bolalar orasiga tushib hayratda qolganman. Hech kim emas ekanman deb birinchi o'zimga bo'lgan ishonchim yo'qolgan moment shu bo'lgan. Lekin juda ham yaxshi aql gruppa bo'lib, kursdoshlarimiz diplomatiyada bir-birimiz bilan yaxshilab o'sha birodarchilik deydimi, asosiy o'g'il bolalar bo'lishgan. Nafaqat tuman, yo viloyat, yo O'zbekiston, balkim dunyo olimpiadalariga chiqadigan bolalar ham bo'lgandi. Matematikadan, fizikadan men shularning orasida o'qiganimdan juda ham xursand bo'lganman. Shu Ravshan degan o'rtog'im bor edi, yaqin o'rtoqlarimdan. Birgalikda biz chet elga ketamiz, O'zbekiston o'zida o'qimaymiz degan qanaqadir ham g'ayri oddiy o'sha paytga nisbatan
orzuyimiz bo'lgan. Va taqdir taqozosi bilan deydimi o'sha Yaponiyadagi universitet bizani litseyimizga mehmon bo'lib kelgan paytida u paytda o'sha litsey prezidenti deyilardi, o'sha student council deymizmi bizada, studentlarning lideri sifatida ularni mezbonlik qilib qabul qilib olganman direktorimiz iltimoslari bilan. O'zimga ham juda ham ma'qul bo'lgan bu o'qish. U yoqqa topshirib ko'rganman Ravshan o'rtog'im bilan London School of Management and Science degan Londonda, Angliyada bitta o'qish bor edi. U yoqqa topshirib ko'rganmiz. Albatta u paytda hozirchalik ko'p universitetlar bo'lmagan, частный, xususiy universitetlar bo'lmagan, faqat Westminster bor edi, ko'pchilikning orzusi, hamda MDIST Singapurskiy deyilardi. O'sha ikkalasiga ham topshirganmiz. U IELTSdan 7,5 olgan, men o'sha paytda 6,5 olganman, agar adashayotgan bo'lmasam. U payt uchun juda ham xursand bo'lganmiz. Hammasiga kirganmiz, xudoga shukr, hammasiga kirganmiz, grantlarga kirganmiz, lekin chet elga chiqishni baribir ham hafsala qilib, davay harakat qilib ko'ramiz birgalikda, shu aka-uka sifatida boramiz deb. Ikkalasini ham o'qishi $5,000 bo'lgan. Tuition reduction deydi-ku, o'qish to'lovidan skidka olganmiz. Lekin baribir o'qishga ozgina pul to'lash kerak bo'lgan, borish kelish bor. Nima qilamiz deb oxir oqibat Yaponiyani tanlaganmiz. Yaponiyada bakalavr, magistratura o'qiganmiz. Rahmat kattakon. Endi podkastimizni mazmuni nimada deganda, har bir insonning ortida uni tarixi turadi. U xoh muvaffaqiyatgacha yoki ma'lum bir natijagacha erishish yo'li deb aytsak ham bo'ladi. Va ana shu yo'ldagi balandpastliklar, xatolar va xatolardan qilingan xulosalar faqatgina o'sha yo'lni bosib o'tgan insongagina ayon. Siz dunyoning eng katta va yetakchi bo'lgan kompaniyalardan bittasi bo'lgan Apple kompaniyasida faoliyat yuritdingiz va hozirda O'zbekiston Central Asian University'da professorlik faoliyatini yuritib kelyapsiz. Bizning nazarimizda siz albatta muvaffaqiyatga erishgan insonsiz. Chunki biz bosib o'tmagan yo'llarni allaqachon bosib o'tgansiz. Keling bugun ana shu muvaffaqiyatingizdagi yo'l haqida gaplashsak. Endi professor, bizning o'ylashimiz bo'yicha har bitta birinchi boshlanish muvaffaqiyatning boshlanishi yoshlik paytidan, ya'ni maktab paytidan boshlanadi. Endi o'zingiz aytganingizdek, maktab paytida, ya'ni yaxshi o'qishni boshlagansiz o'sha maktab paytidan boshlab. Endi biza, masalan, meni hayotimda aytaman, maktab paytida yaxshi o'qimaganman-da. Mana universitetga kelib sekin-sekin o'qishni boshladim. Demak, siz o'sha yoshlik paytingizda o'sha ilmga anaqa ko'proq urg'u bergan ekansiz-da, to'g'rimi? Chunki to'g'ri. Naql bor-ku xalqimizda, qazisan, qartasan, tuqqaningga tortasan deydi. O'sha vohliroq aytganimdek, ota-onam ziyolilar oilasidagi muhit bo'lganligi uchunmi yoki ota-onamiz shu narsani bizdan talab qilganligi sabablimi, yaxshi o'qishga doim intilish bo'lgan. Oilada 2 kishi bo'lsak, opamlar borlar, farzandlardan. Opam juda ham namunali o'quvchi bo'lganlarda, opangga o'xshab yaxshiroq o'qisang bo'lmaydimi degan gapni eshitish menga nomaqbul hisoblanardi. Shuning uchun undan ham yaxshiroq o'qishga harakat qilardim. Opam ingliz tili o'rgatardilar, tushunmaganlarimni tushuntirardilar. O'shanga maktabni yaxshi bitirganligim uchun keyin hozir aytganimdek, shu diplomatiya litseyida zo'rlarning ichiga tushib zo'rlarning ichida eng yomoni bo'lib qolganligim uchun intilish baribir xohlasam xohlamasam bo'lgan. Shu sabab endi planka ko'tarilgan sari odam orzulari ham, niyatlari ham shunga yarasha balonlashib, yuqorilashib borar ekanda. To'g'ri, ko'rpaga qarab oyoq uzatiladi, lekin odam orzusiz, maqsadsiz intilmasa biron bir narsaga erishish qiyin bo'lganligi uchun chet elga chiqish, mustaqil hayotga harakat qilish, qurishga harakat qilish bo'lgan. Shu sababli Yaponiyaga ketganmiz shu Ravshan o'rtog'im bilan va juda ko'p qiyinchiliklarni boshimizdan kechirganmiz. Bunga ham to'xtalib o'tamiz. Albatta, demak siz maktabda yaxshi o'qigansiz. O'zi odati nimaga bu savolni berdik? Chunki ko'pchilik odatda maktabda o'qimasdan universitetda zo'r o'qib ketadi yokida maktabda zo'r o'qib odam universitetda o'qimaydiganlar ham bo'ladi. O'z boshida aytganingizdek, bakalavr dasturini Yaponiyada boshlagansiz. Menga qiziq bo'lgan savol, nimaga aynan Yaponiya? Chunki dunyoga yetakchi bo'lib kelayotgan davlatlardan Amerika, Buyuk Britaniya, Janubiy Koreya, nimaga ular emas aynan Yaponiya? Aynan Yaponiya.
Judayam qiziq savol. Bir necha marta eshitganman, o'zim ham o'ylantirgan savollardan. Bir nechta sababi bor. Qisqa qilib o'tsam, Buyuk Britaniya bilan Yaponiyani solishtirish kerak bo'lgan. U paytda Amerikaga chiqish degan narsa xayolimda ham bo'lmagan. Bo'lsa ham juda ham qimmat degan, o'qish juda ham qimmat degan nima stereotip deydimi, xayolimda bo'lardi. Britaniyada ham xuddi shu holat, lekin kira olganimizdan juda ham xursand bo'lganmiz. Kriminal, qaysidir ma'noda o'zimizni xotirjam his qilishimiz va ota-onamiz ham biz haqimizda qayg'urmasligi bitta sabab bo'lsa, ikkinchisi men litseyda o'qiyotgan paytimda bu buvimlar bilan, rahmatli buvimlar bilan yashaganmiz. Oxiratlari obod bo'lsin. Jonatan bo'lsin. Oshin filmini ko'rardik-da birgalikda. Maktab o'sha litseyga ketayotgan paytida, qaytayotgan paytlarda shu haqida gaplashardik. Shu Yaponiya madaniyatiga juda ham qiziqib qolganlar. Yaponiyaga kirdik, mana nima Angliyaga o'qishga kirdik, Westga kirdik, Singapurga kirdik. Endi nima qilamiz deb oilaviy o'tirganimizda o'ylayotgandilar-da shu bolam rosa o'qib katta natijalarga erishyapti. Yaponiyaga yubormasanglar, men sizlardan xafa bo'laman degan gaplar juda qattiq turtki bo'lgan ota-onamga ham. Bu paytda qiyinroq vaziyat bo'lgan, albatta. Opam turmushga chiqishlari bor. Bu yerda uy quryapmiz hamda men o'qishga kirganman. Zo'r yangilik, lekin baribir pul to'lash kerak. Borish kelish bor, birinchi to'lovlari bor o'ziga yarasha $10,000 o'sha paytda biz uchun katta summa bo'lgan. $10,000 to'labgina o'qishga nima deydi, ketish imkoniyatini qanaqa qilib bo'lsa ham otam, onam shu narsani yaratishligi kerak bo'lgan. Lekin Xudoga shukr, baraka topishsa mindan ming rahmat. Shu baxtga muyassar bo'lganmiz va Yaponiyani tanlaganmiz. Shu ikkita katta sabab bo'lsa kerak. Rahmat kattakon. Professor, Yaponiya deganda ko'z oldimizga albatta o'zini madaniyati bilan ajralib turadigan davlat keladi, birinchi o'rinda. Keling, Yaponiyaga ilk qadam qo'ygan kunlaringizga qaytsak. Nima deysiz? Ya'ni endi siz oilangizdan yiroqdasiz. Begona davlat, boshqa madaniyat, boshqa odamlar, oldingizda katta mas'uliyat turibdi. O'zingizni nimalarni his qilgansiz? Birinchi navbatda borganimda universitet tog'i shundoq kesib qurilgan joy ekanda, atrof muhit shunaqangi chiroyli, shunaqangi balon joyda joylashgan, bulutlarning ichida yurgandek his qilasizda o'zingiz. Shunaqangi auraga tushilgan. 6,000 ta talaba bo'lgan bo'lsa, yarmi Yaponiyadan kelgan, domestic students deydi, o'sha lokalniy o'zini millati, qolgan yarmi 80 tadan ko'p davlatdan kelgan chet elliklar. Bunaqa muhitga birinchi marta tushishim, dunyoqarashimiz bitada rivojlanganini his qilganman. Sababi boshqa har xil kulturalar, har xil madaniyatlar, har xil tillar, har xil ko'rinishlar. Masalan, sovuq paytda yurimiz, bir xil millatlar tapchka bilan shorti kiyib oladi-da, ustiga xudiya, kiyinish boshqacha. Biz o'qishga ketyapmiz deb chiroyli o'sha kostyum bo'lmasa ham o'zimizga qarab chiqadigan bo'lsak, nima dormitory, yotoqxonadan bir xil pijamasida ham chiqib ketaverishardi. Mana shunaqa narsalarni ko'rganmiz. O'ziga yarasha har xil madaniyatlarni birlash uyushmasini ichida yashab turib, juda ko'p narsaga tushunib yetganmiz. O'qishni o'zi bir boshqa masala. Borishimiz bilan yotoqxonada, kampusni o'zida yarim yil turishga faqat imkoniyatingiz bo'ladi. Yapon tilini hozir o'zida majburan o'rganib olinglar deb aytishgan. Biz Yaponiyaga borganmiz, hamma narsa ingliz tilida bo'ladi, ingliz tilini tushunamiz. Ular ham tushunishadi deb o'ylaganmiz, lekin katta xato qilgan ekanmiz, adashgan ekanmiz. Borishimiz bilan shu 3 ta alfaviti bor, hiragana, katakana, kanji deydi, hierogliflar, Xitoydan kirib kelgan. O'shanisini o'rganishni boshlaganmiz. Yangi dunyo, yangi til, umuman aql bovar qilmaydigan narsalarni ko'rib va o'rganib qiyin ahvolga tushib qolganman, shaxsan men. Lekin sensei deyshada, o'qituvchilarni, muallimlarni
qoyil qolganman. Bittayam ingliz tilida, bittayam boshqa tilda gapirmasdan faqat ingliz tilida, faqat yapon tilida gapirib turib, yapon tilini o'rgatishganda. Shu yarim yil ichida уже survival Japanese deydi. Eplab ketsa bo'ladigan o'zini, shaharda o'zini eplab ketsa bo'ladigan darajadagi yapon tilini o'rganganmiz. Keyin u yog'ini majburlashmagan, o'rganganingiz yaxshi, o'zingizni shu yerda qolib ketishingizni imkoniyat yaratiladi deb aytishgan. Qolgan hamma o'zimizni yo'nalishimizdagi fanlarni ingliz tilida o'qishda davom etganmiz. Lekin to'g'ri o'sha native speaker deydi, o'zini tili bo'lgan ingliz tilida gapira oladigan avstraliyalik, novozelandiyalik bor edi, hindlar bor edi, Amerikadan bor edi. Biz uchun 3-til-da baribir to'g'rimi? O'zbek tili, rus tilida o'qib katta bo'lgan bo'lsak, ingliz tilida gapirish ming IELTSimiz 6.5 bo'lgan bo'lsa, o'sha paytda bemalol gapira olmasdik-da, o'zimizni fikrimizni bayon qilish uchun ozgina tortinardik, chunki sal g'alatiroq gapirib qo'ysak 250 ta odam oldida katta leksiyada uyalib qolib, hamma ustimizdan kulsa nima deymiz? Qanaqa o'zimizni baribir ham O'zbekistonni bir representative, nima ambasadorimiz, elchisimiz degan ma'noda ozgina cho'chish bo'lgan, hijolat bo'lgan, lekin yo'q, Xudoga shukr, sekin-sekin gapirib, o'zimizni ko'rsatib, eplab ketishga harakat qilganmiz. Rahmat. Demak, professor masalan, o'zimizda o'qib turgan hozir studentlar bakalavriatni o'qiyotganlar, masalan, magistraturaga ketish mumkin. Va kelajakdagi bakalavriat hali yoshlar bakalavr o'qishga Yaponiyaga ketish mumkin. Shunaqangi studentlarga, shunaqangi insonlarga Yaponiyani yana qanaqangi talablari bor? Masalan, hozir aytganingizdek, u yoqda o'zini yapon tilidan boshqa tilni anaqa pastroq o'rinda qo'yishadi. Ya'ni o'zlarining tili birinchi o'rinda. Albatta. Shuning uchun yapon tilini birinchi O'zbekistonda o'rganib keyin ketgani yaxshimi? Yoki bo'lmasam, u yoqda borib yana o'zingiz sizga o'xshab yana o'rgansa bo'ladimi? Va yana qanaqa talablari bor Yaponiyani? Judayam o'rinli savol berdingiz. Judayam ko'p yoshlarimiz menimcha universitet tanlayotganda hozirda bizadagi o'sha 2010-yil bo'lgan bo'lsa, 15 yil orada farq bor. Hozir ancha imkoniyatlar keng, zo'r bo'lgan deb o'ylayman. Bakalavr o'ziga borgan yaxshimi yoki magistraturadan borgan yaxshimi degan meni birinchi masala qo'yadigan bo'lsak, agar oilada bitta farzand yoki bitta o'g'il farzand, bitta qiz farzand bo'ladigan bo'lsa, mustaqil hayotga hali unchalik o'rganmagan bo'lsa yoki viloyatdan turib hali Toshkentga ham bormagan bo'lsa, maslahatim birinchi shotda ozgina mustaqil hayotda O'zbekistonimiz o'zida kechirib olgan yaxshi deb o'ylayman. Sababi chet el universitetlari darajasidagi universitetlar ham bor. Masalan, CAUni men любой katta yaxshi universitet bilan solishtirib bera olaman. Shart-sharoitlari, o'qish jarayoni hammasini aytganda. Albatta. Lekin til masalasiga keladigan bo'lsak, bu undan keyingi midterm, o'rtacha maqsadingizga bog'liq bo'ladi. Bundan keyin Yaponiyada qolib ketish niyatingiz bormi yoki yo'qmi? Shu yerda ishlamoqchimisiz, yashamoqchimisiz, yo'qmi? Shunga juda ham qattiq bog'langan bo'ladi chambarchas. Sababi yapon tilini bilsangiz, Yaponiyada ishlab ketish imkoniyati sizda ancha balonlashadi. Magistraturaga faqatgina grant asosida kelib, shu yerda malaka oshirib, bilimni kuchaytirib, yana qaytib O'zbekistonda yoki o'zini davlatida ishlashda davom ettiraman deganlarga yapon tilini o'rganish uchun vaqt ketkazmasa ham bo'ladi deb hisoblayman. Sababi men magistraturaga kirganimda qo'shni davlatlardan ham kelganlar ko'p bo'lgan, qolgan davlatlardan ham kelishgan. Ular yapon tiliga majburlanmagan o'qishga, faqat 2 yil o'sha yerda bo'lganligi uchun grant asosida kelishgan, o'qishgan va o'zligini yurtligiga ketishgan. Ular ishlashga ham даже hojat ham yo'q, sababi vaqtligi ham yo'q-da. Magistraturada ancha intensiv darslar kerak bo'ladigan, yozish kerak bo'ladigan doktorskiy ish, o'sha nima tezis ishlari o'ziga yarasha juda ham vaqt olib qo'ygan. Lekin menga keladigan bo'lsak, men u paytda o'sha ishlardim va bu ishni davom ettirib kattaroq menejerlik lavozimiga chiqishim uchun albatta yapon tili shart va juda ham kerak bo'lgan. Hamda magistrat bo'lsam, MBA deyiladi, Master of Business Administration, biznes boshqaruvini magistri lavozimini oladigan bo'lsam, shortcut bo'lardi. Undan-da tez menejer bo'lib ketish imkoniyati bo'lganligi sababli yapon tilini albatta
oxirigacha shu universitetimiz berayotgan hamma kurslarni business Japanesegacha olib borishga harakat qilganman. Eng baland уровеньgacha chiqishga harakat qilganman va chiqqanimda shunaqangi xursand bo'lganmanki, sababi birinchi borganimda shu 3 yil oldinmi birinchi kursimga qaytgan paytimda birinchi shu alfavitni o'rgatgan o'qituvchim Umeda sensei edilar, 60 yoshdan oshgan judayam zo'r domla edilar. Shular menga birinchi shu harflarni o'rgatgandilar. Oxirgi darsni ham ulardan olganmiz-da. Oxirida ular ham shunaqa xursand bo'lib, nima deydi, san faqat men emasdim, yana boshqalar ham bor edi. Shunaqangi tez qisqa muddat davomida shunaqa baland darajadagi erishdinglar. Juda ham xursandman deb, shu sabab O'zbekistonga ham kelib ketganlar-da. Shunchalik o'zbeklarga bo'lgan nisbatan bo'lgan hurmatlari oshgan. Chunki faqat men emasdim, boshqa hamyurtlarimiz ham bor edi va bu narsadan juda ham xursand bo'lganmiz va yapon tilini o'rgangan faqatgina plyus bo'ladi, lekin faqat magistraturaga o'qish uchun borib, qaytish niyatida bo'lganligi vaqtlarini u narsaga juda ham qattiq e'tibor bermaganlari ham ma'qulmikin deb. Endi professor shu gapirgan paytingizda bitta savol tug'ildi-da. Masalan, endi har bitta boshqa davlatga borganda qanaqa qilib aytganda finansiy tomonlama qanaqadir muammolarga duch kelishi mumkin baribir. Ayniqsa masalan bakalavrga borgan odam finansiy tomonlama muammolarga duch kelsa, u odamni ishlashi ham sal qiyinroq bo'ladi-da. Chunki darslari ko'p bo'ladi, ishlashga vaqti kamroq bo'ladi. O'sha tomonlama qanaqadir Yaponiyada ishlash tizimi qanaqa bo'lgan? Masalan, bakalavrda turib ishlasa bo'ladimi va qanaqa ishlar bor bu yoqda? Yoki bo'lmasa magistraturaga borganlarda ishlashda imkoniyat ko'proq bo'ladi va qanaqangi ish o'rinlariga kirsa bo'ladi? O'zimga savol berdingiz. Bu ham katta dilemma deymiz. Ishlab turib o'qish. Hozir ham mana juda ko'p chet elga ketganlar, ayniqsa bakalavr yo'nalishiga yoki til o'rganib turib, keyin bakalavrga kiraman degan yoshlarimiz ham yo'q emas, ko'p. Nafaqat Yaponiyada, balkim boshqa davlatlarda ham, mana Angliyada ham yaqinda chiroyli videolar chiqdi. O'qish agar birinchi maqsad bo'lgan bo'lsa, o'sha o'qishga e'tibor birinchilikka qo'yib, keyin ishlashni tajribamga suyanib maslahat bera olaman. Bu nafaqat chet elda bo'lsin, balkim O'zbekistonda ham. Sababi ishlash uchun imkoniyat pensiyaga chiqqungacha bo'ladi-da. O'qish har doim ham bu imkoniyat, talabalik davrim oltin davrim degan gap bor. Bu narsani brilliant davrim qilishinglar ham mumkin, agargina ishga berilib ketmasdan o'qishdan bor zavqni olish imkoniyati bo'lsa. Menda ham bu narsaga duch kelganman. Juda katta dars olgan paytim bo'lgan. Birinchi kursda o'qiyapman. Yapon tilim sal yaxshilanyapti, lekin qiynalyapman. Chunki yapon tilida muloqot qilish ko'proq kerak bo'ladi. Bu muloqotni qayerdan olaman desam, ishlab turib ola olaman. Ishlaydigan odamlar bilan gaplashib turib narsalarni, yapon tilidagi so'zlarimni, vocabulary, so'z boyligimni oshira olaman degan o'y bo'lgan. Birinchi kursligimni o'zida ishga kirganman. Kafeteriyani o'zida bitta yapon o'rtog'im orqali DJlik qilishga deb aytaman. Men DJlik deganda idish yuvishga ishga kirganman kafeteriyaga. Kafeteriyada babulalar bor edi. Buvijonlar bilan birga ishlardik. Ular o'zini nima deydi, o'zini adabiy tilda emas, balkim lahjasida shunaqangi chiroyli yapon tilida gapirishardi. Zavqlanib ko'p o'rganganman va yaxshi pul topishni boshlaganman. U paytgacha bunaqa ko'p ishlamagandim O'zbekistonda. Qisqasi $8 oylik olardim. O'zbekiston Idish yuvib haftasiga 3 marta, 4 marta. Darsdan keyin borardim ishlashga. Yaxshi tomoni ovqatim tekin. Ishlagandan keyin ovqatlarni yerdik, yaxshi teyilmagan, lekin qolgan ovqatlarni bu narsani etishdan hech uyalmayman, sababi zo'r davr bo'lgan. Sababi idish yuvgandan keyin ichkariga kirib, o'sha oshxonasida yapon taomlarini tayyorlashni o'rganganman. Va bir kuni u paytda Skype ishlatardik. Ota-onam bilan gaplashgan paytimizda har haftada kamida bir marta gaplashib turardik. Maqtanib aytvorganman. Adajon, men oyijonimdan ham ko'proq oylik topganman.
maqtanib qo'yganman bilmasdan. O'sha paytda zo'r dars berganlar, bolam asosiy maqsading nima edi? Nima uchun borgan eding Yaponiyaga deganlarida, o'qish uchun deganman. Shu o'qish o'qish qalay bo'lyapti, deganlar. Bo'lyapti, sal qiyin bo'lyapti endi ishlash bilan, lekin eplashga harakat qilyapman deganman-da. Ishing o'qishingga qattiq ta'sir qilmasin. Agar kerak bo'lsa yig'ishtirib qo'y, biz yordam beryapmiz-ku, shuncha yubordik-ku, biz harakat qilamiz. Hozir o'qish maqsad qilgan bo'lsang, shuni qilgin. Hozir $800 topayotgan bo'lsang, yaxshi o'qisang, kerak bo'lsa bitirgandan keyin $8000 topasan deb yaxshi maslahat berganlar, tavsiya berganlar. Baraka topsinlar. Juda ham shu narsa menga katta dars bo'lgan. Riskni kamaytirishga harakat qilganman. Va yaxshi o'qiganligimiz sababli o'tda shu scholarship deydi, grant yutish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Birinchi semestr 4 GPA dan 9 chiqqan, $500 har oy $500 beradigan grant yutib olganmiz. Shu bilan yig'ib o'qish pulini bir qismini to'la olganman. Undan keyin yana yaxshiroq o'qib $1000 stipendiya yutganmiz. Undan keyin sal yana yaxshiroq o'qib $1300 yutishga muvaffaq bo'lganmiz. Shunaqa qilib faqat bir semestr 1,5 semestrga adashmasam ota-onam pul berishgan, qolganini hammasi grantlar yopib yuborgan, ham yeb ichishga ham yetgan, kiyimlar olishga ham yetgan, yuborishgacha unaqa zo'r imkoniyat bo'lmagan-ku boshidagi yillarimda, lekin shu narsani tushunib yetib, otamlarga, onamlarga rosa katta minnatdorchilik bildirganman. Juda ham xursand bo'lganman. Ya'ni o'sha ishlamasdan turib, bilim olib, o'qib turib ham qanchadir o'zingizni anaqalaringizni nima desa bo'ladi, o'qishni kontraktini, ehtiyojlaringizni qondirsangiz bo'ladi. Professor, studentlik paytlaringiz haqida gaplashar ekanmiz. Bilamizki, mustahkam kelajak qurishdagi eng asosiy omillardan biri bu networking. Albatta. Ya'ni bir kvota kelib qoldi. If you want to go fast, go alone. And if you want to go far, go together. Ya'ni tezroq borishni istasang yolg'iz bor, agar uzoqroqqa borishni istasang birga bor. Sizningcha studentlarga universitetdagi, mutaxassislarga esa karyeradagi networking qanday ahamiyatga ega va sizning hayotingiz mobaynida u qanday samara berib kelgan? Juda ham chiroyli savol bo'ldi, Said Ahmad. Haqiqatan shunaqa ekan. Bitirayotgan paytimizda hozir grantlar haqida gaplashuvdim, shunga ozgina bog'lanadi. Ando Momofuku award degan narsa bo'lganda, u davomiy tarzda beriladigan stipendiya emas, balkim bittada $10,000 yutib olish imkoniyatiga ega bo'lgan. 4 yil davomida nima ishlar bilan mashg'ul bo'ldingiz? Zo'r o'qishdan tashqari degan savolga javob berishimiz kerak edi. Prezentatsiya qilib, insho yozib, 10 varroli insho yozib turib, agar shundan o'tsangiz, keyin prezentatsiya qilishingizga to'g'ri kelgan. Yuta olmaganman, lekin yutishga da'vogarlik qilgan o'rtoqlarim hozir xudoga shukr networkimda bor, shu juda ham aqlli o'rtoqlarim. Bir ikkitasi orasida bo'lgan. Men o'qishdan tashqari faqatgina masalan accounting zo'r o'z mutaxassisligini professionali bo'laman deb niyat qilib faqat o'zi borib accountant bo'lgan, buxgalter, zo'r buxgalterlik unvoniga erishgan odamlar bo'lgan. Bularga berishmagan. Award nimagadir ham berilmagan. Nimaga desa, faqatgina o'zi erishganda, o'zini kuchi bilan erishgan. Bu odam o'zi eplab ketadi. Sababini ham bunaqa aniqlolmaganman, lekin haqiqatan wow moment bo'lgan men uchun. Lekin orada men shu o'rtoqlarim bilan sotsialniy proyekt qilib, Bangladeshlik o'rtog'im Bangladeshda bu yerda qalam sotganman deyapti-da. Qalam sotib o'rtoqlarim bilan birgalikda Beppu shahridagi yaponlar bilan birgalikda, o'sha hokimiyat odamlari bilan birgalikda chambarchas bog'lanib, sotsialniy proyektlar qilib, Bangladeshda maktab qura oldik deyapti-da. O'sha bakalavr paytida o'sha o'zini yurtida, qishlog'ida maktab qurganda. Domlalik qilish uchun o'zini o'rtoqlarini, yapon o'rtoqlari, boshqa o'rtoqlarini olib borib, ularga pul berib, shunaqangi zo'r proyektlar qilgan o'rtoqlarim bo'lgan. Bittasi YouTuber bo'lgan. 4-kursni bitirgungacha u paytda endi YouTube birlik rivojlanayotgan payt bo'lgan. 2013-14-yillar haqida gap ketyapti. U bola уже 8000 ta o'quvchisi bo'lgan. YouTube birlik
qilmoqchi bo'lgan Aha. o'quvchilari bo'lgan, shunchalik katta yutuqlarga erisha olgan. Uning uchun $10,000 yutish hech narsa bo'lmagan, sababi o'sha 4-kurs paytida oyiga $50,000 topardi u YouTube'dan. Shunchalik muvaffaqiyatga erisha olgan talabalar bo'lganda oramizda biz bu narsani bilmaganmiz prezentatsiyani eshitgungacha. De oddiy уже millioner bo'lib ketgan bir xillari to'g'ri unaqa millioner bo'lmaganlari ham bo'lgan. Lekin oddiy qanaqa o'rtoq bo'lgan bo'lsak, birinchi kursda tanishib, "Hi, I'm Shan, hi, I'm Bob" degan ma'noda "Men O'zbekistondan keldim. O'zbekiston qayerda u?" degan momentdan boshlab 4-kursda ham haligacha mana Facebookdan ham yozishib turamiz, boshqa aloqalarimiz ham bor. Har yilni oxirida alumni deyshadi, universitetda bitiruvchilari jumbo party deb aytiladi, yig'ilib turiladi. Goh boraman, goh borolmay qolaman. Shu borganda hamma birgalashib, yana biznes kartlarni almashinib, endi hozir nima ish qilyapsan, nima ish bilan bandsan deb o'sha networkingga bog'lanamiz va bu narsa nafaqat o'sha bitta davlat ichida bo'ladi, balkim butun dunyoga taralgan. O'shaning uchun qaysidir ham davlatga boradigan bo'lsak, oldindan aloqaga chiqib qo'yamiz, biz boryapmiz desak, ular kutib olishadi va bir-birimizga yordam har doim tegib turadi deb o'ylayman. Haqiqatan aytgan gapingizni haqiqiy hayotdagi nima deydi, misoli asosida shu narsa keldi. Ya'ni hozir talabalik paytlaringiz haqidagi networking haqida aytib berdingiz. Endi ikkinchi savolim karyeradagi networkingga qanday maslahat bera olasiz? Karyeradagi networking ham juda ham muhim. Ayniqsa agar O'zbekiston bo'ladigan bo'lsa. Chet elda ham bu narsa muhim bo'lishi mumkin, lekin tanish bilish O'zbekistonda ko'proq rol o'ynaydi deb o'ylayman. Chunki nisbatan chetda o'zingizni portfolioyingiz, o'zingizni o'sha rezyumengizga yarasha etaplardan o'tib keta olasizda. Bu yoqda ming zo'r karyerist bo'lsangiz ham, ming yaxshi tajribaga ega professional bo'lgan bo'lsangiz ham, agar zo'r nima deydi, tanish bilishingiz bo'lmasa, balkim o'zingiz xohlagan yoki o'zingiz uchun zo'r mos bo'lgan ishni topolmay qolish ehtimoli ham bor-da. Zo'r bo'lmasangiz ham, lekin yaxshi ishga kirib ketish imkoniyati ham bo'lishi mumkin. Yaxshi tomon. To'g'ri. O'shaning uchun Yaponiyada ikkalasini ham balans olgan holda qilishga harakat qilganmiz. Mana o'sha Apple'ga ishga kirganimizdan keyin o'zbek o'g'lonlarini ham, qizlarini ham tortishga harakat qilganmiz. San xudo xohlasa Apple'ni o'sha nima qadriyatlariga to'g'ri keladigan xarakterga egasan degan ma'noda, masalan, tanishtirgan odamlarimiz bo'lgan, bir xillari ishlab ketdi, bir xillari ishlamasdan boshqa yo'nalishni tanladi. Hammani o'ziga yarasha karyerning nima maqsadlari bo'ladi, lekin savolingizga qisqa qilib javob beradigan bo'lsa, balans olgan holda albatta o'zini ustida ham ishlashga harakat qilishda davom etish kerak, to'xtab qolish kerak emas va tanish bilish orttirishda davom ettirish kerak va tanish bilishlarni ham uyaltirib ham qo'yish kerak emas. Masalan, siz meni ishga taklif qildingiz, meni talabam bo'lganligingiz uchun, chunki siz yangi universitet ochgansiz, lekin men bu yerda zo'r domla bo'lganman deb sizga kelgandan keyin deb yaxshi domlalik qila olmasam, sizni yuzingiz yorug' bo'lmaydi. Shu nuqtai nazarda ham ikkala tomonni ham o'ylab qo'yish kerak. To'g'ri. Rahmat. Endi professor, Apple to'g'risida gap ketgan payt bitta savol tug'ildi. Masalan, Apple endi dunyoning bitta katta kompaniyalaridan bittasida. Endi nima desa bo'ladi? O'sha kompaniyada ishlash ko'pchilikning orzusi. O'sha Apple'ga kirib kelish yo'lingiz qanaqa bo'lgan, professor? Shu to'g'risida ham bitta aytib bersangiz. Qanaqa kirib kelgansiz, professor? Yotoqxonada turganimda ikkita xona bor edi, o'rtasida razdvижной eshik, yapon stilida. Bitta tomonda men turardim, bitta tomonda xonadoshim yapon yashirdi, Kiyohiko degan o'rtog'im. Har doim xonasidan bir chiroyli zvuk, noise chiqardi. Skype ovozi bo'lganmi, boshqasi bo'lganmi, juda ham shu meni tortgan o'ziga. Nimani ovozi kelyapti deb har doim so'raganimda, bu palon joydan уведомление keldi, piston joydan xabar keldi menga dedi. O'zi qanaqa kompyuter ishlatasan deganimda, MacBook ishlataman degan. MacBook nima u deb hali bilmasdim Apple haqida. U paytda o'sha iPhone'ni 3-si menimcha bor edi. 2010-yil haqida gap ketyapti. Shunda
Keyin MacBook bu Apple kompaniyasiniki, bilasanmi degan. Apple kompyuteri bormi? Bilmasmiding dedim. Ozgina gaplashib qolganmiz. Keyin men ham o'sha orzu qilganman, niyat qilganman. Agar ishlayotgan pulimni ozgina yig'a olsam, Xudo xohlasa o'sha dam paytida ishlab turib O'zbekistonga bormasdan men ham olaman deganman. O'sha paytda $1200 atrofida turgan. Harakat qilib yig'ib, o'ziga borib olishga qaror qilganman. Boshqa shaharda edi, 2,5 soatlik yo'l bosib, o'sha networking dedingiz-ku, Fukuoka shahrida bo'lgan eng yaqin joy Fukuokali bir yapon o'rtog'im olib borishga undaganman, iltimos qilganman. Olib borib, aylantirib, shaharni ham ko'rsatib, ham shu Apple Store deydi, magaziniga olib borgan. Endi muhitni ko'rganimda menda wow effekt bo'lgan. Birinchidan odam qadam bosgani ozgina nima desa bo'ladi, cho'chiydigan, hayajonlanadigan ahvolda bo'lganman. Sababi juda ham katta butikka o'xshab ko'ringan men uchun, meni ko'zim uchun. Faqatgina o'sha $1000, $2000 produktlar sotiladigan joyda men nima qilaman degan holat bo'lgan, lekin qabul qilib shunaqangi chiroyli sotishgan menga shu MacBookka. Servis yaxshi bo'ldi. Servisi meni lol qoldirgan. Nimani olasiz, qanaqasidan olasiz degan savollar umuman yo'qda. Kimsiz, qanaqasiz, nima olib keldi sizni Apple'ga, qayerdan bildingiz degan samimiy suhbat dan boshlangan. Men shunaqa studentman, mana shunaqa ko'rib qoldim xonadoshimda. Men ham qiziqdim desam, siz o'qish uchun demak o'zingizga laptop qidiryapsiz. O'zi o'qishdan tashqari yana nimalar qilasiz? O'qishda nimalar bilan shug'ullanasiz deb men nima qilishim haqimda personalized deydi, o'zim haqimda ko'p savollar berilganda, shu savollar bilan birga u mamnaqamiz bor, mamnaqa bunisidan bor, unisidan bor degan narsa bo'lmaganda, sizga mana shu kompyuter mos keladi deb shunaqangi chiroyli qilib keyin demolar qilib tushuntirib bergan. Men qanaqa qilib pulimni berib yuborganimni bilmay qolganman, to'g'risini aytsam. Keyin sразу o'sha o'zlaridan so'raganman, bu yerda qanaqa qilib ishga kirsa bo'ladi degan savol tug'ilgan. U odam ingliz tilida yaxshi gapirar ekansiz, lekin yapon tilingizcha bormi deganlar. Yapon tilini o'rganyapman deganman. Agar yaxshilab yapon tilini o'rganib kelsangiz, imkoniyat bo'ladi, chunki ingliz tilingiz bor ekan, ingliz tilida ham muloqot qilinadigan joy deb maslahat berishgan. Ozgina vaqt o'tgandan keyin, yarim yildan keyin rezyumemni berganman, отклонить qilishgan, rad javobini olganman, keyin yana borganman, davomiy borib, 3-4 marta borgandan keyin o'sha vaqt o'tgan sayin yapon tilim ham yaxshilashib borib, ancha kuchli nima deydi, kuchli bo'lib borishga harakat qilganman. Keyin mayli, kela qoling, grupp intervyu qilamiz, o'zingizni qani ko'rsatib ko'ring deshgan. Bir 5 ta etapdan o'tilgan. Oxir oqibat keyin qabul qilinganman. Faqatgina sotuv bo'limiga, sotuv bo'limida ozgina ishlab, o'zimni ko'rsatib, keyin servis bo'limiga o'tganman. Servis bo'limida ham ozgina ishlab turib, keyin o'sha full time'ga o'tadigan momentda Apple o'zini xuddi magistraturasi deganday bo'ladi. Apple Store Leadership Program degan programmasi bor. 2 yillik. Birinchi yilda hamma bo'limlarni ishini o'rganib chiqasiz. Ikkinchi yilda hamma shu bo'limlarni menejeri bo'lib chiqasiz. Agar Apple olsangiz, menejerlik intervyulardan, suhbatlaridan o'tib, menejer bo'lib keta olasiz. Agar Apple olmasangiz, qaysidir ham shu bo'limni ishchisi bo'lib qolasiz degan, juda ham qiziq programma qilishgan. Shundan 1,5 yil davomida o'tib, keyin menejerlik qila olganman. Menejerlik ishni o'zi, faoliyatni o'zi menga juda ko'p darslarni olib kelgan. Chunki menimcha hozir shu joyda juda ham katta ideya keldi. Masalan, o'zimiz O'zbekistondagi kompaniyalar ham mana shunaqa ideyani olsa, ya'ni masalan, shunaqangi kurs qilsaki, hamma o'sha anaqalarni, bo'limlarni o'rganib chiqsa, o'shanda qanaqadir konflikt ham kamayadi-da, hamma bir-birini tushunib ishlash, progress ko'payadi. Zo'r ideya. Bu men ham juda ham ilg'or suraman. TEDxda chiqqanimda ham shu narsani etishga harakat qilganman. Talabalarni shu praktikaga olib borib, iloji boricha har xil bo'limlarda ishlab ko'rish va o'zini ishchilarini ham work rotation deydi, boshqa bo'limlarni ishini ko'rib, odam o'zi o'z
his qilmasa, birovlarni tushunmasdan, birovlarga bo'lgan expectation, birovlarga bo'lgan o'sha nima desa bo'ladi, ishonchini yo'qotib qo'yish ehtimoli bo'ladi-da. Shu narsani kuchaytirish uchun siz aytgandek, haqiqatdan judayam muhim narsani Apple oldindan ilg'or surgan va bu narsa hammaga ma'qul bo'ladigan va customerlar tomonidan ham, klientlar tomonidan ham judayam ulug'lanadigan narsa bo'lgan deb o'ylayman. Va hamda menejer bo'lib turib, umuman man bilmagan masalada agar klient kelib qoladigan bo'lsa ham, обязательно mani bilimim bo'ladi-da bu haqda. Chunki klientni ko'zida Apple logosini kiyib yurgan odam hamma narsani bilishi kerak degan, brandaviy imijni tushirib yuborish kerak emas degan narsa bor. Bu narsani juda ham aqlli tarzda yo'lga qo'yishgan deb o'ylayman. Professor, keyin Apple'da ishlash juda ko'pchilikning orzusi albatta. Keling shu manga va ko'pchilikka o'xshab orzu qilganlar, o'ziga maqsad qilib qo'yganlar uchun Apple'ni ish muhiti haqida ozgina tushuncha berib o'tsangiz. Xo'p, muhit nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, yaxshi yomon tomonlari bor. Yaxshi tomoni mustaqilsiz. Ixtiyoriy, majburiy degan majlislar bo'lmaydi. Keyin hamma narsa o'z o'rnida sistematik tarzda qo'yilganligi odamni ishlashiga yoqimli tuyuladi deb o'ylayman. Hamma narsa o'z o'rnida bo'lishi, vaqtida kelib ishlashingiz, vaqtida kelmasangiz qanchalik oyligingizdan ayrilishingiz, hamma narsa ochiq oydin qilib qo'yilgan, hech narsa bekitilmaydi. Intervyu suhbatlari bo'ladimi, yangi pozitsiyalar ochilish bo'ladimi, odamlarni bir-biri bilan bo'lgan muloqoti bo'ladimi, masalan, menejerni o'zini ishchisi bilan bo'lgan muloqoti bo'ladimi, birga bir gaplashish imkoniyatiga ega bo'lish menga juda ham yoqimli tomoni. Bitta misol qilib keltiraman. Bakalavrdan magistraturaga o'tish jarayon paytida ikkita odamdan yaxshi maslahat olganman. Bittasi o'zimni diplom ishimni yozayotgan supervizorim, professorim bo'ladigan bo'lsalar, ikkinchi odam Apple'da Yaponiyadagi eng katta market lideri bo'lgan Richard degan amerikanец menejerimiz. Ular uchun men deyarli hech kim emas edim-da. Ularni tenglarida 1, 2, 3, 4 ta odamdan keyingi tarzda turadigan inson edim, ishchi edim. Lekin shunaqangi kelib, onda-sonda kelib turardilar-da tekshirishga. Shu kelgan paytlarida, "Men siz bilan bitta maslahatli gapim bor edi" deganimda, vaqtlarini ajratib, o'sha qancha vaqt kerak bo'ladigan bo'lsa, maslahatlarni ayamay berganlari men uchun juda ham katta turtki bo'lgan va shu narsani juda ham ulug'laganman, qadrlaganman Apple o'zida. Shuning uchun agar haqiqatdan mustaqil o'zim rivojlanaman va boshqalarga ham yordam beraman va birdek shu jamoani birdek ko'raman, o'zimni katta olmayman deydigan kamtarlik hissi bo'ladigan bo'lsa, qadriyatlar menimcha Apple bilan to'g'ri keladi deb o'ylayman. Endi professor anaqa, endi darslaringiz o'tirib ko'rganmiz-da, qanaqadir dars o'tish usullaringiz boshqalarga qaraganda ajralib turadi. Har bitta professorning o'zini usuli bor. Sizni ham o'zingiz usulingiz bor. Endi hozir Apple to'g'risiga gap ketganda o'ylab qoldim. Mana shu Apple'da ishlagan tajribangiz dars o'tish usulingizga qanaqa ta'sir qilgan? Ta'sir qilganmi o'zi? Albatta ta'sir qilgan. To'g'ridan to'g'ri ta'siri juda ham kuchli. Apple'da 1 yil davomida kamida 4 marta training bo'ladi. Malaka oshirish deymizmi? O'zbek tilida aytganda. Albatta o'sha training at Apple, coaching at Apple, mentoring at Apple degan o'ziga yarasha Apple universiteti bor. Shu universitet tomonidan yaratilgan bu materiallar shunaqangi qiziq qilib tuzilib chiqiladiki, training o'tashingizni o'zida o'rganishingizni o'zi juda ko'p narsa o'rganasizda. Bu treyner bo'lishga ham harakat qilasiz. Shu treynerlik qila olganligim juda ham katta menga hozir dars berishimda yordam beradi deb o'ylayman. Qanchalik bu narsa talabalarimizga ma'qul keladi bilmayman, lekin shu satisfaction rate deydi-yu, talabalarni
darslardan qoniqish protsenti yuqori. Shu bundan xursandman. 98% Lekin biza ham chiqadi sog'indik deyarli. darslarimiz. Har doim rahmat. Qaysi ma'noda yani urishish degan narsa yo'q, Yo'q. san chiqib ket yoki san nimaga kech kelding degan tarbiyaviy soat degan qism deyarli yo'q. Kelasan, bilimni olasan, agar bilim olsang o'zingga yaxshi, olmasang o'zingga ziyon degan narsa bo'ladi. Apple'da ham xuddi shu edi. Kim treyningga qatnashsa, qancha ko'p narsa o'ziga olib olsa, shuncha karyerni rost qilishga imkoniyat. Qancha ololmasa, o'sha qolib ketish yoki ishdan haydalib ketish imkoniyatiga ega bo'lish degan narsa bor-da. To'g'ridan to'g'ri juda ham bog'liq. O'zingiz darslaringizda ham ko'ryapmiz. Birinchi marta e'tibor berganimda anaqa esimda bor, o'sha vaqt televizorni pultini olib kelgandingiz, ya'ni ham studentlarga qarab, ham studentlarning yonida bo'lib turib, bu yoqda prezentatsiyalarni boshqa joyga o'tkazish, boshqa slaydlarga o'tkazish osonroq. Ikkinchi e'tibor bergan narsam, baribir orqa qatorda studentlarga eshitilmay qolishi mumkin-da gaplar. O'sha payt ham mikrofon olib kelgandingiz. O'sha ham juda ham ko'p, menimcha ko'p studentlarning e'tiborini tortgan bo'lsa kerak o'sha narsa. Ya'ni qanaqa bo'lsa yaxshidan ko'ra yaxshisini qilaverish. Ya'ni problema nima? Unga anaqasi yechim topish. O'sha joy ko'p anaqa e'tiborni tortgan. Professor, mana shu Apple haqida savolni yakunlashimizdan oldin, albatta dunyoni gigant va yetakchi bo'lgan kompaniyalar Google, Apple, Amazon, Microsoft kabi kompaniyalarda albatta yaxshi lavozimlarda ishlashni ko'pchilik orzu qiladi. Mana shu orzu qiladigan va o'ziga maqsad qo'ygan universitetimizdagi studentlarga va bizni ko'rib turgan barcha insonlarga qanday tavsiya bera olasiz? Talabalarga Applegacha yokida boshqa bir gigant aytib o'tgandek kompaniyalarga ishga kirishgacha bo'lgan yo'lda qanaqa tavsiyalar berib o'tasiz? Unaqa tavsiya beradigan darajada yetmadim deb o'ylayman-ku. Experience Tajribamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, avvalambor bu hayotda nimaga erishish haqida ko'p o'ylab, kerak bo'lsa kitoblar o'qib yoki videolar ko'rib, bunaqa darajaga yetgan insonlar bilan tanishib yoki to'g'ridan to'g'ri tanishmasa ham g'oyibona deydimi, shu odamlarni bosib o'tgan yo'lini o'rganish avvalambor va bu yo'nalishda man o'zimni qayerda ko'ryapman degan savolga javob topish va o'zimni qaysidir ma'noda sloganim, mottoim bor, pushing the boundaries deb aytiladi. Iloji boricha odam o'zini nafs bilan kurashib, man bundanda yaxshirog'iga qodirman, bundanda ko'prog'iga erisha olaman degan yaxshi niyat va harakat bilan menimcha xohlagan orzusiga odam erishsa bo'ladi deb o'ylayman. Masalan, aql bovar qilmaydigan darajada men uchun ham Apple'da ishlash bu orzu bo'lgan, lekin haqiqatan bu orzuni amalga oshirish mumkinligiga harakat bilan erisha olganligim uchun o'zimdan xursand bo'laman. Men yana qaytib borishni ham niyat qilganman, maqsadim bor, xudo xohlasa marketing yo'nalishida, albatta o'sha Silikonovoy dolinani o'zida, glavniy ofisida ishlash niyatim bor. Yaqin 10 yil ichida xudo xohlasa bu narsaga erishganimizda yana qaytamiz, yana suhbat quramiz degan umiddaman, inshaalloh. Lekin shu birinchi navbatda kitoblar bilan o'zini maqsadlarini aniqlashtirib olish va bu maqsad sari olg'a qadam qo'yish menimcha hozirgi holatimda bera oladigan tavsiyam. Kattakon rahmat. Professor, mana shu Apple'ni oxirgi temasi ochilganda oxirgi savolni bitta berib qoling. Masalan, katta kompaniyalar bor, masalan Google bor, Microsoft, masalan Apple kompaniyalarida. Ular bekordan bekorga birinchi o'rinda turishmaydi, masalan katta kompaniya emas. U yoqdagi investitsiyalar qanaqa? U yoqdagi o'zgarishlar qanaqa? Masalan, o'zimizning oddiy kompaniyalarga kiradigan bo'lsak, ularda oddiy, masalan, kirdiz, ofis bor, bo'limlar bor, o'tirishadi xodim. Qaysidir yetakchi kompaniyalarga kirsiz, u yoqda boshqacha atmosfera. Qanaqadir robot qo'yib qo'yishadi yoki bo'lmasa o'zlari qanaqadir yangi texnologiya qilgan bo'lsa, o'sha narsalarni qo'yib qo'yishadi. O'sha narsalar qanaqa Apple'da masalan, u yoq anaqa experience tajribasidan kelib chiqqanda. Qiziq savol berdingiz. O'sha Kremniy dolina deymiz, Silicon Valley ga borganimizda treyning o'taganmiz 2 haftacha. Mani
lol qoldirgan narsa Google'da bo'lgan. Google главный ofisiga borganimizda hamma yoq rang-barang. Ofisiga kirsangiz, reception turibdi-da, tepa etajdan gorkada tushyapti-da ishchilari. Bu yoqda bilyard o'ynashyapti, bu yoqda qanaqadir ham o'yinlar o'ynashyapti. Bemalol o'tirib uxlayotganlar bor orada. Shunchalik mustaqil atmosfera, muhitni yaratib qo'yishganki, aql bovar qilmasdi-da. Bular ishlashga kelyaptimi, o'ynashga kelyaptimi, yo nima attraksionda uchishga kelyaptimi deb yaxshilab so'rab bilsak, bular iloji boricha o'sha o'ziga yarasha proyekti bo'ladi, proyektni deadline bo'ladi, datasi bo'ladi. Shu proyektni orasida nima qilishingizdan qat'iy nazar, xohlasangiz ashula aytib yurasizmi, ofisingizga tapichkada kelasizmi, nima qilasiz, ofisga kelmaysizmi? Bu narsani networking qilibmi, bo'shsiz, mustaqilsiz. Qanaqa bajarsangiz bajaring, lekin bajarishingiz kerak degan narsani qo'yishganligi meni lol qoldirgan. Apple'da nima hayratga solgan? Ko'pchilik insonlar o'zini proyekti bilan ovora bo'lib, juda ham seriozniy yuradigan muhitni ko'rganman, lekin hay deb sal salomlashaman desangiz, shunaqangi ochilib siz bilan yaqindan gaplashishga harakat qiladi. Bu narsadan nafaqat bu odam mendan bir narsa olib ketadi, balkim bu odam bilan gaplashib men ham nimadir o'rganamanmi degan savol bilan yaxshi gaplashishga harakat qilganda. Masalan, bizning o'sha paytda liderimiz bo'lgan Apple'ni ikkinchi litsosi Tim Cookdan keyingi o'rinda turardi. Burberry kompaniyasini CEOsi bo'lib turib, headhunting qilib Apple'ga ishga kirganlar. O'sha orqali Apple Watch chiqqan. O'sha odam asos solganlar, o'sha odam juda ko'p o'zgartirishlar kiritganlar. Angela Ahrens degan ayol kishi bo'lganlar. Borib ko'rganimizda o'sha og'zimiz ochilib qolgan. Vau, shu odam o'sha anaqa в реальном мире ko'ryapmiz degan hayratda bo'lganmiz va shu narsaga jazm solganmiz. Bitta braziliyalik o'rtog'im bor edi, bitta xitoylik, kanadalik o'rtog'im bor edi. To'rtalamiz borganmizda so'rashga harakat qilganmiz. Hay deb so'rasak, orqalariga qarab shunaqangi kulib, jilmayib biz bilan gaplashib, kim bo'lasizlar, qayerda ishlaysizlar deb shunaqangi zo'r gaplashganlar. San qayerdan kelding? San ham ASLPmisan, o'sha programmada ishtirok etding. San qaysi storedan kelyapsan? San Yaponiyadan o'zing O'zbekistonlikmisan? O'zbekiston poytaxti qayerda deb o'rganyaptilar-da. Bo'lmasam har bitta minutlari yozilgan insonda, shartta to'xtab, 5 minut bo'lsa ham gaplashib, birgalikda rasmga tushib, biz uchun wow moment o'sha bo'lgan deb o'ylayman. Yaponiyada imенно traditsion kompaniyalarda siz aytgandek bor texnologiyalarini iloji boricha kompaniyani ichiga qo'yib, kompaniyani o'zini muzey qilgan holatda ishlaydigan kompaniyalar ham bo'lgan. Internship qilgan paytimizda Toray degan kompaniyadan ishlaganmiz. Toray nimasi bilan mashhur? Carbon fiber degan material bor, bilasizlarmi? Yengil hozir mashinalarga qo'yishdi. Ular carbon fiberni ishlab chiqarib, o'ylab topib, uni Boeing kompaniyasiga sotgan kompaniya hisoblanadi. Bunday o'ylab qarasa, asosan B2B ishlaydi, lekin juda ham gigant kompaniya. Ular nima qilishgan? Ular o'zini o'sha kompaniyasining birinchi etajlari bo'ladimi, boshqa meeting xonalari bo'ladimi, обязательно shu ishlab chiqarayotgan prototiplarni hammasini qo'yib tashlashardi-da ofisiga. Chiroyli tarzda qilib qo'yishardi. Va bu narsani o'tgan-ketgan odam yoki o'tirib shu narsaga ko'zi tushib qolgan odam ilhomlanib yana nimadir yaratsin degan narsa bo'lgan. Shu menimcha faktorlar juda ham ko'p bu kompaniyalarni aytganingizdek global kompaniyalar qatorida joy olishiga sabab bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ya'ni bir-biri bilan suhbat davomida yana ham ko'proq ideyalar olish, qanaqadir muammolarga sabab topish, o'shalar ham sabab bo'ladi menimcha. Albatta. Networking ham katta ehtimol bor ekan dedim bu yoqda. Endi professor keyingi bo'limimizga o'tadigan bo'lsa, ya'ni Apple'ni yopdik, hech kimni solib qolmasa. Endi ilhom to'g'risida gapirsak, masalan, hozir buyuk yo'ldamizda, masalan, hammaning o'zini yo'li bor, boshqa. O'sha buyuk yo'lda hamma qanaqadir kichkina ilhom bo'ladi-da. O'sha bu ilhom masalan ustoz bo'lishi mumkin yoki kitob bo'lishi mumkin yoki masalan qanaqadir ishdagi tajriba bo'lishi mumkin. Sizda o'sha ilhom nima bo'lgan, professor? Masalan, imенно shu yo'l bo'yicha ketaman deyishingizga sabab bo'lgan ilhom nima bo'lgan? Xo'p,
hayotim davomida ko'p narsadan ilhomlanaman. Ilhomlanib kelganman. Bu insonlar ham bor, orasida kitoblar ham albatta bor. Bir xil paytlarda o'sha hali aytgandagi Oshin filmlari ham bo'lishi mumkin. Em, Agar bitta narsa haqida gapiradigan bo'lsak, nega IT yo'nalishidagi management o'zimni yo'nalishim sohamdan chiqib akademiyaga qadam bosganman va akademiyada nimaga imенно menejmentdan tashqari marketingni man o'qiganmanda, imенно marketing yo'nalishida o'qituvchilik qilish, muallimlik qilish yo'lini tanlaganligim asosiy sababi ikkita bo'lgan. Bittasi hali aytganimdek oilaviy genetika deydimi, o'qituvchilik, dars berib ilm ulashish, manfaat topsam o'zimga qayta energiya ko'p olar ekanmanda. Bu energiyani keyin bundanda ko'proq qilib berish men uchun hayotimga mazmun qo'shishini tushunib yetganman. Bu narsaga yordam bergan inson hozirgi to'g'ridan to'g'ri bo'lgan menejerim, dekanimiz doktor Odiljon Abdurazakov bo'ladilar. Birgalikda suhbat qurganimizda o'zlarini vision, o'zlarini Dunyoqarash. bu ilm sohasidagi ya'ni education, образование sohasidagi fikrlarini, maqsadlarini gapirib o'tganlar va bu maqsadlari haqiqatdan mani maqsadlarimga ham to'g'ridan to'g'ri nima deydi, ulanishligini sezganman va bu narsa menga ilhom bo'lgan. Shu joyda Apple'dagi katta oyligimni tashlab bu yoqqa qaytib manfaat ulashish, tajriba bilan tajribalarimni baham ko'rish va yosh avlodni bundanda aqlliroq, ma'naviyroq va o'sha o'tgan prezidentimiz Islom Karimov aytadilar, bizning yoshlarimiz bizlardan ko'ra baxtliroq bo'lishlari kerak degan quote'lari bo'lgan. Bu narsa qaysidir ma'noda ulangan. Ya'ni siz ma'naviyatni moddiyatdan ustun ko'rgan. Ustun qo'yishga qaror qilganman shu paytda. Endi ko'pchilik bunga qaror qilishga qiynaladi, chunki nimaga yaxshi oyligim bo'lib turib, nimaga bu ishni tanlashim kerak? Shu ishni yaxshi ko'rgan paytda siz baribir endi nima desa bo'ladi, o'zimiz yetishdi, qonunda bor deydi-ku, o'qituvchilik. Sizda ham demak qonuniyatda bo'lgan o'qituvchilik. Qaysidir ma'noda bo'lsa kerak, to'g'ri. Lekin bu faqatgina bitta faktor emas, balkim shu ota-onani xizmatini qilib, ularning duolarini olish, birgalikda yashab, ular ham bizning masalan farzandlarimiz, ularning ham o'ziga yarasha orzu-havaslari bo'ladi, to'g'rimi? Ular ham o'sha bitta o'g'illar chet elga yuborib, qaytib kelishini kutib yashashgan va o'ziga yarasha meni ham maqsadlarim bo'lgan. Shu 30 yoshga yetganimda qaytib, o'z o'rnimni topib, O'zbekistonda ota-onamni xizmatlarini qilish degan boshqa tomoni ham bo'lgan. Undan boshqa tomonlari ham bo'lgan va hamma narsa ustma-ust juda ham chiroyli, Alloh inoyati bilan to'g'ri kelgan. Shu sababli shu moddiy tomonni sacrifice qilib va undan qaysidir ma'noda ozgina voz kechib educationga, ilm ulashishga yo'l qadam bosganmiz. Juda zo'r. Professor, albatta eng katta saboqlarni ba'zida kitob yoki darsliklar emas, balki o'zimiz qilgan xatolar o'rgatadi. Hayotingizning dastlabki bosqichlaridagi qaysi eng katta xatoyingiz sizga haligacha dars bo'lib qolgan? Judayam qiziq savol. Hayot davomida deyarli har kuni xato qilamiz. Katta xatolar haqida gaplashadigan bo'lsak, ko'p qilganman deb o'ylayman. Universitet davrimda menimcha bundanda yuqori darajalarga erisha olsam bo'lardi degan narsa bo'lgan. Ko'proq o'sha qanchalik fanni ichiga kirib ketib shu narsani o'rgansam, shunchalik yaxshi bo'lib, shunchalik balon grant ola olaman, shunchalik o'zimga foydali bo'ladi deb faqatgina shu o'qishni o'ziga berilib qolgan momentlarim bo'lgan. 3-kurs paytida, 2-kurs paytida ishni kamaytirib, balkim o'sha paytda hozir dunyoda nimalar ro'y beryapti, dunyoda qanaqa trendlar rivojlanyapti va bu trend rivojlanishida men o'zim qanaqa hissa qo'sha olaman degan savolga unaqa o'tirib
o'ylab, tafakkur qilib va bunga yarasha harakat qilmaganim menimcha katta xato bo'lsa kerak deb o'ylayman. Sababi umuman o'zimni boshqa sferada potensialimni ochgan bo'larmikinman degan xayolim bo'ladi. Bu nimaga bu narsani aytyapman? Sababi Garvard universitetiga borib ozgina dars olish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. 2 hafta davomida Garvardda yashaganimda atrof muhitni ko'rib, baribir xohlasangiz xohlamasangiz odamlar qanaqa sharoitda o'qishyapti, yashashyapti, turmush tarzi qanaqaligini ko'rasiz. Umuman telefondan foydalanish ko'rmaganman. Poyezdlarda odamlar faqat yo gazeta yoki kitob o'qishyapti. Odamlar bir-birini g'iybat qilish bilan yoki dunyoda qanaqa xabarlar bo'lyapti-yu, nimaga bu narsalar bo'lyapti degan savollar bilan emas, balkim dunyoni qanaqa qilib o'zgartirsamikin degan savollar ustida suhbat qurishayotganligini juda ko'p ko'rganman, juda ko'p shohidi bo'lganman. O'sha paytda как раз Elon Musk Marsga qanaqa qilib borib o'simliklarni eksak, qanaqa o'simliklarni eksak, o'sha yerda ham umrni davom ettirsak bo'ladi degan savollarni muhokama qilayotgan momentimiz bo'lganda, biza O'zbekistonda bilmadim-ku nima qilsa odamlar soqol qo'ymaydi degan mavzudami bilmadim. Juda ham haqli ko'p olaviy mojarolar mavzulari bor. Juda ko'p hali ham o'sha rutina sifatida aylanayotgan mavzular haqida gaplashayotgan momentimizda dunyoni bu chekkasida odamlar nima qilsak dunyoni o'zgartiramiz, nima qilsak boshqa planetada umr To'g'ri. guzarlik qilsa bo'ladi. Shu haqida o'ylashayotgani menga juda ham qattiq ta'sir ko'rsatgan, lekin u payt уже karyeramni tanlagan, Apple'da уже menejerlikka topshirayotgan momentim bo'lgan, ki boshqatdan velosipedni yaratmaydi, hozirgi qilayotgan ishimga qattiqroq e'tibor beray deb, уже kechikkanligimni sezganligim menimcha qo'ygan bir xatolarimdan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Rahmat kattadan. Endi professor yana bitta qo'shimcha savol tug'ildi. Mana shu anaqa investitsiya to'g'risida ketganda, mana shu aytganingizdek, ular уже uzoqroqni o'ylashadi. Ya'ni plan A bo'lmasa, yerda yashash bo'lmasa, ya'ni Marsda yashash. Ya'ni investitsiya. Hozirgi yangi, masalan, yer yuziga yana bitta investitsiya kirib keldi, ya'ni AI, sun'iy intellekt. Ya'ni ko'pchilik bo'lgan eng anaqa populyarnisi bu ChatGPT. O'sha nima deb o'ylaysiz? Masalan, odamlarning hayotiga qanaqangi ta'sir ko'rsatadi yana davomiylash. O'zi hamma hayotiga kirib kelib bo'ldi. Bundan keyingi pokoleniya, bundan keyingi qanaqangi ta'sir ko'rsatishi mumkin? O'zgarishlar qanaqa bo'lishi mumkin? Zo'r, nima deydi? Hot topic deysiz deb-ku. Dolzarb mavzuni ko'tardingiz. Sun'iy intellekt, artificial intelligence hozir hammamizning hayotimizga juda jadal, tez tarzda kirib kelyapti. Bu kimdir uchun yaxshi ta'sir qilyapti, kimdir uchun salbiy ta'sir qilyapti. O'zini IQ'sa, intellektini o'zi deyarli ishlatmasdan hamma savolni shundan so'rab, shunga moslashib o'zini fikr yuritish, creativity deymiz-ku, umuman o'zi yo'qotilish bo'lyapti. Shu sabab bir necha yil oldin katta startaperlardan, katta o'sha millionerlardan so'rashganda AI siz uchun nima olib kelishi mumkin desa, ikkita plus minusini ko'rsatishganda, juda ham katta ugroza, tahdid deydimi, tahdid bo'lishi mumkin va bir tomondan juda ham katta o'zgarishlarga, tezlashishlarga, effektivnostga olib kelishi mumkin deb aytishgan. Elon Musk o'zidan ham bu narsa so'ralgan. Mani o'zimni hayotimga bu juda ham yaxshi hozircha polza bo'lyapti. Qaysi ma'noda dars o'tayotgan paytimda aytaylik, integrated case study, haqiqiy bor bo'lgan kompaniyalarni bo'lgan voqealari ustida case beriladi. Talabalar shu keyslarni o'qib, o'ziga yarasha o'zlarini fikrlarini, problemaga bo'lgan yechimlarini berishadi va bu yechimlarni qanaqa yechimlar berish mumkinligini men shu sun'iy intellekt bilan gaplashib, bir-biridan qanaqa savollar berishi mumkinligini bilib va qanaqa javob berishi mumkinligini ham bilib, hozir darsga tayyorlanib va kim
qanaqa ishtirok etishiga qarab shunga yarasha baholash, shunga yarasha bu bola o'zi fikr yurityaptimi yoki sun'iy intellektdan hamma narsa olyaptimi? Bu narsani o'rganish uchun men o'zimni darsga tayyorlanishim uchun ham, darsga tayyorlanish uchun ideya olish uchun ham juda ham katta foyda beryapti. Lekin dalleyishim xudo xohlasa bu narsani hali hech kimga aytmadim. O'tgan kuni doktoranturaga qabul qilindim. Tabriklaymiz Xohlasa professor. yaxshi universitetlardan bittasi va bu doktor nauk bo'lib yetishib chiqishimda asosan shu artificial intelligence, sun'iy intellektni qanaqa qilib ozgina behavioral marketing yo'nalishiga bog'liq bo'ladi. Avto industriyada odamlar mashinani qanaqa qilib sotib olish kerakligi, dalleyishib qanaqa sun'iy intellekt yordamida qanaqa qilib sotib olishga yetib borishligi haqida doktorskiyimni yoqlamoqchiman. Xudo xohlasa shu mavzu o'zgarib ketmaydi degan umiddaman. Showrooming effect degan narsa bor orada, behavioral marketing degan mavzuni ichida how we can create value, qanaqa qilib odamlarni bu narsaga majburlash mumkinligi. Bu narsa haqida juda ko'p hozir shu maqolalar, kitoblar va videolar ko'rib, o'rganib chiqish jarayonidaman. Xudo xohlasa agar yaxshi qiziq natijalarga erishiladigan bo'lsa, yana bir marta o'tirib gaplashib, bu narsani ommaga tarqatib, ulardan ham izoh olib, ularning ham fikrlarini bilishga harakat qilib ko'ramiz. Xudo xohlasa. Endi menimcha oxirgi savolimizni berib o'tsak, ya'ni professor, aytaylik o'sha Yaponiyaga borgan paytingiz, universitetga kirayotgan paytingizdagi Bobur Odilovga qanaqangi maslahatlar berardingiz? Yoki qanaqangi xatolarni qilmaslikni maslahat bergan bo'lardingiz? 15 yilcha oldinga qaytamizda, to'g'rimi? 18 yoshli, 17 yoshli Boburga qanaqa maslahat bergan bo'lardim? Albatta hali aytib o'tgan xatoni qilmaslikni, balkim atrof muhitda nimalar sodir bo'lyapti, odamlar dunyoni o'zgartirishda nimalarga e'tibor beryapti, nimalar ustida bosh qotiryapti, shu narsani ko'proq o'ylasa maqsadga muvofiq bo'ladi deb maslahat bergan bo'lardim. Ikkinchisi, menimcha iymonlashish, ko'proq mustaqil hayotga qadam qo'yayotsanmi, iymoningni baquvvat qil. To'g'ri, ilm olish o'z yo'liga, diniy tomondan ham o'zingni kuchli his qilgin, hamda har xil yo'nalishlarga kirib ketmagin degan bo'lardim. O'zi kirib ketmaganman, bir baxiya qolgan, lekin juda ko'p o'rtoqlarimda bo'lgan shu diskotekaga borish, baribir hech kim kontrol qiladigan odam yo'q. Narkoman bo'lib ketgan o'rtoqlarim bo'lgan orada, to'g'ri, boshqada ular bu narsa legalni u yoqda. Juda zo'rg'a o'zim ushlaganman. Agar balkim universitetga kirishdan oldin sal bo'lsa ham diniy tomondan, islomiy tomondan bo'ladimi, o'zi ko'proq o'qib, Qur'onni tanib, shu tomondan kuchliroq bo'lganimda edi, balkim birinchi bergan maslahatimga ko'proq e'tibor bera olgan bo'larmidim degan tomoni ham bor o'ziga yarasha. Va bundan ko'p narsani maslahat bera olardim, lekin ayniqsa shu ikkita narsa juda ham katta rol o'ynaydi. Chunki ikkinchi bergan o'zimga bo'lgan maslahatim meni juda ko'p vaqtimni tejashga yordam bergan bo'lardi deb o'ylayman, hisoblayman. Rahmat Rahmat kattakon. Qimmatli vaqtingizni ayab kelganingiz uchun rahmat, professor. Maslahatlar. Kelajakda umid qilamiz siz bilan yana bundanda zo'r podkastlarni olib. Payda sizlarni ham o'zinglarni xudo xohlasa erishgan yutuqlaringlar bilan ulashgan holda shu mavzular o'rtasida tashlab birgalikda suhbat qurishni biz ham kutib qolamiz. Xudo xohlasa. Bor taklif uchun kattakon Rahmat yana bir bor kelganingiz uchun professor. Bundan keyin yana Xudo xohlasa bundan keyin yana nasib qilsin anaqa yangi ideyalarni, yangi g'oyalarni berib o'tirish, mana shunaqa qanaqadir balki ungacha o'zimiz katta kompaniya ocharmiz ham. Inshaalloh. Nasib qilsin. rahmat Rahmat professor. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling.